Assalomu alaykum, foydali uz kanalining ashaddiy muxlislari. Biz bugun sizlarga banan haqida ma'lumot beramiz. Banan po'stining bu darajada foydali ekanini eshitmagansiz hatto. Banan mevasini nafaqat bolajonlar, balki biz kattalar ham sevib iste'mol qilamiz. Doim mevasini yeymizda po'stini shunchaki tashlab yuboramiz. Agar u qanday foydali xususiyatlarga ega ekanini bilsak-chi, unda albatta aqalli bir bor bo'lsa ham bunga ishonch hosil qilishga kirishingiz shubhasiz. Banan po'sti kumush buyumlarni tozalashda eng arzon, shu bilan birga eng sifatli vosita. Buning uchun banan po'stini blenderda maydalab, unga ozgina suv qo'shiladi. Yumshoq matoga shimdirib, kumush idishlar tozalanadi. Bunday usul bilan ancha yillik eski qora dog'lar ham oson ketkazilishi mumkin. Tozalab bo'lgach, toza suvda yuvib, quruq mato bilan artiladi. Charmdan tayyorlangan oyoq kiyimlar uchun banan po'stidan moy o'rnida foydalanish mumkin. Banan po'stining ichki tarafi bilan poyabzal artib tozalanadi. Keyin quruq qog'oz, sochiq yoki yumshoq mato bilan qoldiqlari tozalanadi. Qirilgan disklarni tozalashda ham banandan foydalaning. Diskni qirilgan tomonini yuqoriga qaratib, tekis joyga qo'yiladi. Avval banan mevasi bilan 2 daqiqadan so'ng po'sti bilan artiladi. Qoldiqlari yumshoq, toza, quruq mato bilan artiladi. Diskdagi namlikni bartaraf etish uchun bir muddat quritiladi. Tish oqartirishda ham banan po'stiga yetadigani yo'q. Birinchi navbatda istalgan tish pastasi bilan tishlar yuviladi, keyin banan po'sti bilan artiladi. 2 daqiqa davomida amalga oshirilgan bu holatda tish uchun foydali bo'lgan kalsiy, magniy, manganiy va fosfor kabi minerallarning tishlarning marvariddek tovlanib, serjilov bo'lishini ta'minlaydi. Tish orasida banan qoldiqlari qolmasligi uchun tishlaringizni yana bir marta tish cho'tkasi yordamida yuvib tashlang. Bu qoidani har kuni 1-2 marta amalga oshirish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Xalq tabobatida banan po'stidan so'gal yo'qotuvchi vosita sifatida ham foydalaniladi. Buning uchun kechqurun uyquga yotishdan avval banan po'stini ichki tarafini so'gal ustiga qo'yib, tibbiy plaster bilan mahkamlanadi. Bu muolaja qunt bilan bajarilsa, tez orada natijasi seziladi. Uzog'i bilan 1 haftada so'gal tanangizdan butkul yo'qolib ketadi. Terining kutilmagan holatda yuzaga kelgan shikastlanishida, uy hayvonlari tishlaganda, noxush holat sabab bo'lib teri qirilganda, chivin yoki boshqa zararli hasharotlar chaqqanda, oftob nuridan ta'sirlanganda ham aynan banan po'sti foydali hisoblanadi. Terining ta'sirlangan qismiga banan po'sti qo'yib bog'lanadi. Bu muolaja bir kunda hech bo'lmasa bir marotaba bajarilsa, ham darddan, ham asoratdan forig' bo'lishga erishiladi. Banan po'sti ko'pgina teri kasalliklariga davo sifatida tavsiya etilar ekan, ko'pchilik tuzalmas deb biladigan psoriaz toshmasidan ham banan po'sti muolajasi samarali hisoblanadi. Po'stloq tarkibidagi foydali elementlar psoriaz toshmasi ta'sirida terining quruqlashib, og'riq berishini kamaytiradi. Husnbuzarni davolashda ham banan po'stidan foydalanish mumkin. Yuzga barvaqt ajin tushishidan saqlanish uchun banan po'sti bilan yuz terisini artib, tozalab turish lozim. Banan po'sti tarkibidagi minerallar va antioksidantlar tananing sog'lom va tiniq bo'lishiga yordam beradi. Banan po'sti kaliy, fosfor, magniy, kalsiy va azotga boy. Bu mikroelementlar o'simliklarni sog'lom va baquvvat o'sishini ta'minlaydi. Ayniqsa pomidor, bulg'or qalampiri va atirgul uchun nihoyatda foydali. Po'stloqni maydalab, to'g'rab, o'simlik atrofi va ustiga sochib yuborilsa, u ildizigacha yetib borish jarayonida tuprog'ini ham oziqlantiradi. Banan po'sti ochiq havoda quritiladi. Gaz duxovkasida quritsa ham bo'ladi. Po'stloq quruqshab qorayib, kichkinalashib ketadi. Qurigan po'stloqlarni xona gullarini ekayotganda tuproqqa qorishtirib yuborilsa yoki gultuvakdagi gullarning atrofiga 1-2 bo'lak tashlab qo'yilsa, gullar ko'rkam bo'lib o'sadi. Xona gullarini barglari chiroyli tarovatga ega bo'lishini istasangiz, ularni banan po'stining ichki qismi bilan arting. Har bir bargi uchun yangi po'st ishlating. Qo'lingizga zirapcha kirib azob bermoqdami? Banan po'stini ikki tarafini zararlangan qismga qo'yib, plaster bilan qotiring. Bir kun, ya'ni 24 soat shu holatda saqlang. Qarabsizki, zirapchadan ham, uning og'rig'idan ham asar qolmaydi.
Bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda. Bizni kuzatishda davom eting va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.